Bugungi kunda Buxoro viloyatida 300 nafarga yaqin o'g'il-qizlar sportning karate turi bilan shug'ullanishadi. Ularga 10 dan ortiq mahoratli murabbiylar tomonidan saboq berib kelmoqda. 2020-yil davomida pandemiya cheklovlariga qaramasdan buxorolik yosh karate ustalari orasidan 8 nafar O'zbekiston kubogi sohiblari yetishib chiqdi. Karate sport turi bilan 4 yildan buyon shug'ullanaman. 2020-yil O'zbekiston kubogida birinchi o'rinlarni oldim va shu yil muvaffaqiyatli yil bo'ldi. Buxoro viloyat karate federatsiyasi tomonidan yil sarhisobiga bag'ishlangan musobaqa tashkil etildi. Unda tumanlarda karate sport turi bilan shug'ullanayotgan 200 nafarga yaqin o'g'il-qizlar g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Toshkentda kubok musobaqasi bo'ldi, O'zbekiston kubogida faxrli birinchi o'rinni egalladim. Juda qiyin kechdi. Kelasi yilga nasib bo'lsa, musobaqalarda Osiyo va jahon chempionlarini O'zbekiston bayrog'imiz yuqoriga ko'tarishga harakat qilamiz. Yil sarhisobiga bag'ishlangan musobaqa yakunida yil davomida turli darajadagi musobaqalarda muvaffaqiyatli ishtirok etgan sportchilar va ularning murabbiylari munosib taqdirlanishdi. Eng yaxshi sportchi, eng yaxshi murabbiy nominatsiyalarida sportchilarga diplom, kubok va esdalik sovg'alari topshirildi. Men ushbu sport turi bilan 4 yildan buyon shug'ullanib kelaman. 2020-yil men uchun juda ham omadli yillardan biri bo'ldi. Oxirgi musobaqamiz 2020-yil oktyabr oyida bo'lib o'tgan O'zbekiston chempionatida 3-chi o'rinni egalladim va ancha yillardan buyon kutib yurgan narsam O'zbekiston sport ustasi unvoniga ega bo'ldim. Nasib bo'lsa, o'zimdan keyin albatta shogirdlar chiqarish niyatim bor.